Oktagon 72 turniri yana bitta qiziq jang. Saturn keyingi jangini mana shu turnirda o'tkazar ekan va to'g'risi men endi ko'proq professional sportchilarni tanitaman deyman, lekin ko'pchilikka mana shu janglar ham qiziq va mana hozir bitta shogirdimning otasi kelib, "Bobur, men bormoqchiman shu turnirga. Ko'ray, qani shu bola juda ham ko'p gapiradi. Qani nimani ko'rsata oladi?" degan bir maqsadda gapirdi va men o'zimning fikrimni bildirib o'tmoqchiman jangi haqida. Endi do'stlar, to'g'risi Saturn endi sportga kirib kelayotgan bola, to'g'ri oldin jismonan baquvvat, oldin shug'ullangandir qanaqadir bir ma'lum bir siloviy sportlar bilan, lekin jangovar sportga texnikani ishlatish, miyani ishlatish kerak, to'liq kirishish kerak bo'lgan sportga endi kelyapti va unga albatta omad tilayman va keyingi raqibi, mana shu bo'ladigan raqibini men jangini ko'rdim. Stoykada haqiqatdan ko'rinishi to'g'ri bomshga o'xshashi mumkin raqibini, lekin haqiqatdan ham kuchli jangchiga o'xshayapti stoykada. Stoykada yaxshi jang qiladi. Men endi Saturnning qanaqa imkoniyatlari bor bu jangda. Saturn to'g'risi agar u bola bilan stoykada ishlayman desa, to'g'risi u bola uni Saturnning xatolaridan foydalanib uni urib qo'yishi mumkin. Saturnda ustunlik bo'ladi jismoniy kuch orqali, jismoniy kuchi bilan chidamli, haqiqatdan yaxshi chidab beryapti, dixalkasi chidayapti. Mana shu ikkita faktor Saturnni g'alabaga olib kelishi mumkin mana shu jangda. Do'stlar, boyagi bolani jangini ko'ryapman, u o'sha Qozog'istonlik boks maktabini ishlatyapti. Qozoq boks maktabiga o'xshab ketadi. Ya'ni kirdi, chiqdi, bam bam, kirdi, chiqdi, yonboshga neyroqlar mana shu priyomlarni ishlatar ekan va mana shu usullar orqali Saturnni yengaman deyapti. Saturnda nima bor? Stoykada to'g'ri unga teng kela olmaydi hali. Lekin Muhoddim Mamajonov aytganidek, u hozir boks bilan shug'ullanyapti. Boksda o'sha o'zini birinchi ustozlardan biriga qo'ygan va kurashini ham yaxshilayapti. Demak, u kurashni ham to'g'rilayapti. To'g'rilayapti. Va albatta bu unga ish beradi. Haqiqatdan ham ish beradi. Kurashni yaxshi o'rganadigan bo'lsa, u jismonan baquvvat. Agar o'shani rivojlantiradigan bo'lsa, bu bolani kurashda ham yiqitib qo'yishi mumkin. Kurashga kiradi, yiqitadi, urgani qo'ymaydi, kontrol qiladi pastda. 3 raund kontrol qilib, masalan, jangni muddat oldin tugatolmagan taqdirda ham zato mana shu hisobida yutadi. Ikkalasi ham hali bunday takoy jangchi bilan jang qilgani yo'q, qanaqadir bir kuchli haqiqiy MMA jangchisi bilan jang qilgani yo'q. Do'stlar, shuning uchun ham menga ham qiziq bo'lishni boshladi. Bunday ko'rdim, jangchini ko'rdim, dedim, nima balo, bu bilan chiqyapti dedim. Ko'rinishini ko'rdim. Lekin u jangchini yana davomiy harakatlarini ko'rganimdan keyin, janglarini ko'rganimdan keyin haqiqatdan ham bolada bor, baza bor, boksni yaxshi ishlatar ekan, haqiqatdan boks yaxshi darajada va menimcha buni Saturnni hozir tayyorlayotgan yonidagilar ham bilsa kerak va oqibatda Saturnni kurashda olib yiqitishi mumkin. Shunaqa do'stlar. Hozircha mening fikrim shu. Hali yana davom etamiz do'stlar. Bu janglar haqida mana Amirxonning jangi bor hali. Yana boshqa janglar bo'lyapti. Haqiqatdan ham qiziq bo'lyapti. Men endi o'zim boraman deyapman. Borsam bordim, bormasam bormadim. Lekin hozircha men imkoniyatni Saturnni kurashi bilan chidamliligiga beraman. U bolani stoykasiga beraman. Demak, stoyka kurash bilan chidamlilikka qarshi bo'ladi bu jangda. Nima deb o'ylaysizlar do'stlar? Fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Bilasizlarmi, men endi to'g'risi professional sportchi sifatida menga ozginagina masalan qanaqadir bir g'alati tuyulishi mumkin, chunki men yoshligimdan sport bilan shug'ullanganman. Yoshligidan sport bilan shug'ullangan bolalarimiz, nechta musobaqani yutgan bolalarimiz hali taniqli emas va ular masalan Saturn yoki Tyson yoki boshqa internetda tanilib, keyin jangga kirgan bolalarchalik ular gonorar olishmaydi. Bular hali to'g'ri professional sportchilar. Bular esa hali endi havaskorda ham o'tamasdan professional kirayotgan bolalar, to'g'ri zo'r sovrin olayotgani ba'zi bir masalan menga o'xshab yoshligidan sport bilan shug'ullanganlarga alam qilish mumkin, lekin men bu narsani tushunamanki, bu sport, mana bu bo'layotgan turnirlar hammasi muxlislar uchun va muxlislar kimni ko'proq ko'rsa, o'shanga ko'proq gonorar to'lashadi. Va bu sportchilarda hali imkoniyat bor. Zo'r, masalan, boyagi blogerlarga imkoniyat bor. Ular yaxshiroq bo'lishiga, ya'ni yaxshiroq shug'ullanib, yaxshiroq munosibroq janglar ko'rsatishga ularga imkoniyat bor. Demak, yoshligidan shug'ullanib kelayotgan sportchilarda ham tanilish imkoniyati bor. Shuning uchun ham do'stlar, men hammaga omad tilab qolaman. Bu bloger ukalarimizga ham, bu sportchi ukalarimizga ham omad tilayman va muxlislar, sizlar faqatgina sizlarning qo'llaringda yaxshi sportchilarni qo'llab-quvvatlash, O'zbekiston sportchilarida qanchalik darajada ko'tarilishi va ularda qanchalik darajada dunyoni zabt eta olishi bu sizlarga ham bog'liq. Ular mehnat qilsin, sizlar qo'llab-quvvatlashni eplasanglar bo'ldi. Hammadan o'zini
yo'nalishi bo'yicha mehnat talab qilinadi. Shuning uchun do'stlar, kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldirishlaringizni so'ragan bo'lardim. Videoni qo'llab-quvvatlaymiz. Hammaga omad, hali videolar